Samarqand Jomboy tumaniga yetib keldik. Jomboylik obunachilarimizga bugun mehr ulashamiz. Подписка bosganmisiz? E aka, mana. Oho, mana obunachilarimiz mana. Hozir прямой efirda ham ko'rib o'tiribsiz. Mana. E rahmat. Bo'pti aka, salomat bo'lasiz. Siz qayerda bo'lsangiz ham hoziroq подписка bosib qo'ying. Mana bu mehr somsalar siz uchun. Bosimboy jamoasiga bir qarsak bo'lsin. Подписка bosganmisiz? Bosganman. Yo'lga chiqdim degandan kuzatib kelyapsiz. E rahmat aka. Hammani kutib olish aka. Mana aka, Bosimboydan mehr somsa. Bosimboy подписка bosganmisiz? Bosganmiz. Mana sizga mehr somsa. Sizchi? Albatta bosganman. Ko'rsatingchi. E, realni Sizlar bosgan. ham aka. obuna bo'linglar, realniy bosilgan. Men o'zim yaxshi ko'raman somsalar. Mehr somsa. Rahmat. Sizchi aka nima o'ylanib turibsiz? Конечно, bosganman. E, конечно bosgansiz. Mana. Agar bizda kim o'z tumanini ko'p uzoq qoldirsa, отметка bildirsa, albatta o'sha tumanga boramiz. Respublika boramiz. Siz bosib barcha tumanlarga, barcha shaharlarga imkoni boricha birgalikda boramiz.